oldu bir. Mana perival. Perivalga chiqmaganlar ma'qul. Perivalga xato, chiqish xato. Ne bo'ldi? Torte! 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 Ya bo'ldi yaxshi bo'ldi. Torte yana chiqib yaxshi yetib olinglar demasdan, ha? Nimasi yaxshi yetib olinglar? Bo'ldi, bo'ldi mana, bo'ldi. Endi yaxshi. Boringlarga shukr. Mana men MCS gruppasiga tashab. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Kuzimisizlar? Mana biz chiqib oldik. Xudoga shukr, mana ketyapmiz. Hali Qamchiq dovonida kelayotganimizda pastga sirg'anib, pastga tushdik. MCS xodimlari o'z vaqtida kelib yordam berishdi. Rahmat katta. Sog' bo'lishsin.